da hadiyalashuv bor. Hadiyalashuvni yaxshi bilamiz, bu Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning qavullariga, demak, islomda musulmonni hidoyatida keladigan narsa o'zaro bir-birlarimizga hadiya berish. Hadiya bu kishilarning o'rtalaridagi ulfatni bog'laydi. Bir-birimizga muhabbatimizni oshiradi, muhabbatni ziyoda qiladi. Sadaqa bor, buni yaxshi bilamiz. Sadaqaning ajri bor, lekin hadiya borki, kishilarni muhabbatini oshiradi. Bir qo'shnimizni yomon ko'ramizmi? Shunga hadiya chiqazaylik. Lekin bo'lmasa, bizni yomon ko'radigan qo'shni, yo u bizni yomon ko'radigan farqi yo'q. Hadiyalashaylik, u bizni yaxshi ko'radi, biz uni yaxshi ko'ramiz. Va yana ulamolarimiz aynan hadiya mavzusida aytadilarki, hadiyani taqdim qilingandan keyin osin. Men bunga zor emasman. Men bunga muhtoj emasman demasin. Bitta tushkovlikni ham bersa ham osin. U hadiya beryapti. Dinni buyrug'ini bajaryapti. O'rtaga ulfatni, muhabbatni paydo qilmoqchi. Kishilarni jamiyat bo'lib yashashiga yordam beradigan narsa o'zaro bir-birlari bilan muhabbatli bo'lish. Demak, shunga harakat qilyapti. Haqir sanamang hadiyani, oling. Va hadiya bering. Hadiya bilan bir-birlaringizni, o'rtalaringizni ulfat qiling. Bu, demak, dinni ko'rsatmasi, dinni buyrug'i.